Temirdan yasalgan karavotlarni uzoq yil sifatli xizmat qilish uchun nimalarga ko'proq ahamiyat qilish kerak? Hozir yoritib beraman. Birinchi o'rinda dizaynga juda ham kuchli ahamiyat berish kerak. Chiroyli bo'lishi kerak, lekin mustahkam bo'lishi kerak. Katta o'lchamda yasalgan bilan chiroyli dizayn uni nozik ko'rsatishi kerak. Ikkinchi o'rinda uni yog'och qismi bo'ladi. Pol qismi haqiqiy стропила dan laklangan holatda bo'lishi kerak. Uchinchi o'rinda bo'yoq juda ham sifatli bo'lishi kerak va uni ustidan albatta lak urilgan bo'lishi kerak. Karavotni temir qismini bo'yog'i автокраска bo'lsa, juda ham mustahkam chiqadi. Ustidan albatta автолак ham urilishi kerak. Bu kichigi ham shu автолак ka qo'shiladi va mustahkam bo'ladi. Yog'och qismimiz haqiqiy стропила 15 ga 4 sm. Buni usti yaxshilab шельмовка bo'ladi. Silliqlangandan keyin to'rt tarafi ham lak bo'ladi. Yog'och lakini eng sifatlisidan ishlatiladi. Shunaqa balondan to'rtta oyoqda ham bor. Bu baloncha juda ham mustahkam bo'ladi. Bu karavotni soya joylarga, istagan joylarga ko'chirish uchun juda ham qulaylik beradi. Shu uchta narsaga kuchli ahamiyat qilinsa, mahsulot juda ham sifatli chiqadi. Mana ustida yurib turibman, ko'rib turibsiz, umuman qimirlamaydi, chunki стропила dan yasalgan. Temir qismi ham juda ham mustahkam. Bunga maxsus buyurtma uchun zinalar ham qilib berganmiz. Xohlasa xontaxtalari bilan qilib beramiz. Xuddi shu ko'rib turgan karavotingiz Toshkent shahriga buyurtma asosida yasalgan. Comfort Starga murojaat qilsangiz, mana shunaqa sifatli va bundan ham boshqa fasonlardan taxlab berib, uyingizgacha yetkazib berish xizmati bor.